Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ravshan Behoniyoz. Bugun biz sizlar bilan aktiv daromadlar haqida gaplashamiz. Pul oqimi kvadranti. Biz ilgari YouTube'da o'zimizni videomizni joylashtirgandik. O'sha yerda biz pul oqimi kvadranti haqida gapirgandik. Yana bir marta endi hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz shu pul oqimi kvadrantlarini. Esinglarda bor bo'lsa va shu har bitta kvadrant haqida gaplashamiz. Bilamizki, biz to'rtta pul oqimi kvadranti bor. Bu yollama ishchilar. Birinchisi, agar yozadigan bo'lsak, mana ko'rinadigan bo'lsa, xudo xohlasa. Yollama ishchilar, tadbirkorlar, biznesmenlar va investorlar. Kelinglar, mana yollama ishchi bo'yicha kim esinglarda bor bo'lsa, kim edi bu yollama ishchilar? Bu biz esingizda bo'lsa, mana shu biz o'yinlarimizda, poyga o'yinimizda, Robert Kiyosakining o'yinlarida biz ko'rganmizki, yollama ishchilar har xil bo'ladi, uch xil bo'ladi. Birinchisi bu, masalan, Chorsu bozorida, ko'chalarda hozir bolalar turibdi. Любой ishni qilishga tayyor. Faqat 8 soat ishlab bersa bo'ldi, ovqat bersanglar va bir kunda 150 mingni, 2 ming so'm, 200 ming so'm shu pullarni berasan. Ikkinchi turlari bor. Zavodlarda ishlaydigan mutaxassislar. Ular yollama ishchi, ular ham ishlaydi, lekin ular mutaxassislar. Va uchinchi turlari bor, bu professionallar bor. U davlat korxonasida ishlaydi yoki qanaqadir korxonalarda ishlaydi. Hokimlar, militsiyalar, bular professionallar. Va ular oyligini oladi. Oyligini oladi kimdan? Davlatdan. Davlatdan yoki qandaydir korxonadan, xususiy korxonadan. Endi muammosi qayerda ekan mana shu yollama ishchilarda? Bitta eng katta muammo bor. Yollama ishchilarni vaqti chegaralangan. Qanday? Ularda faqat 8 soat vaqti bor. Ular 8 soat vaqtini, balki 10 soat, 12 soat vaqtini ular almashtiradi pulga. Bilamizki, biz buni davlat korxonasida ishlaganimizda ham boshqa joyda ishlaganda 12 soat, 14 soat ishlaymiz. Bari uxlashimiz kerak 8 soat, to'g'rimi? 7 soat, 5 soat uxlaymiz. Va ko'proq biz sotamaymiz vaqtimizni. Maksimal darajada sotamiz. Professional bo'lsa-ga bizni vaqtimiz chegaralangan. Katta daromadli ishda ham bo'lsa-ga baribir vaqtimiz chegaralangan. Shuning uchun biz daromadlarimizni oshiramaymiz. Endi oshirishimiz mumkin qanday qilib? Qo'shimcha yana qanaqadir ishda. Yoki ikkinchi ishda. Mana shu yerda biz daromadlar oshiramizda, faqat mana topayotgan joyimizda biz ko'p qism pullarimizni o'sha yerda faqat topamiz. Nima uchun? Chunki vaqt. Ko'ryapsizlar, vaqt. Chunki bizda 24 soat Allohim bizga bergan vaqt bor. Mana shu vaqtni biz o'zimizni mehnatimizni, o'zimizni bilimlarimizni sotyapmizda va bizga pul to'lashyapti. Ikkinchi tomoni bor naloglar. Biz bilamizki, nalog mana davlat ishida ishlaganimizda kim agar buxgalter bor bo'lsa, kim direktor bo'ladigan biladiki, oylik berishdan oldin naloglarni davlat korxonani xususiy korxona naloglarini to'lab umumiy deydi 24% boradi plus minus va qolgan pullarini keyin odamga beradi. Ya'ni podoxod nalog bor, yagona soliq bor, itogog 24% plus minus bor. Yana har xil nyuanslar bor. Endi ko'pchilik odamlar o'ylaydiki, qanday qilib biz buni bizga oylik beryapti, bo'ldi deydi. Yo'q do'stlar. Endi Rossiyada bor pensionni fond, boshqa anaqalar bor, deydi 45% Rossiyada pul to'lanadi. Bizda 24%. Bu real. Chunki naloglarni korxonalar to'laydi. Korxona to'lab, keyin sizlarga o'sha yerdan qolgan pullarni, o'sha pulni sizga berishadi. Siz faqat o'shani ko'rmayapsiz, ko'rmayapsiz. Demak, bu bo'lyaptiki, bizga davlatga biz to'layapmiz. Davlatga to'layapmiz. Da, davlat o'sha yerda bizdan o'sha pulni olyaptida, undan keyin bizni oyligimiz beryapti. Biz mana shuni tushunishimiz kerak. Albatta, bitta
bor odamlar katta bir daromadlar topadigan 2000, 5000, 10000 dollar topadiganlar balki bu qobiliyatli odamlar chet elga mana ketib odamlar ishlayapti. Mana bizning bolalarimiz ko'plari Koreyada ishlashyapti. 2000, 3000 dollar pul topishyapti. Bu baribir 8 soat, 10 soat vaqtini sotishyapti. Ikkinchi kvadrant bu yollanma ishidan pastga tushganimizda tadbirkorlar bor. Mana bu tadbirkorlar samozanyatı deyimiz. Bunlar özleri bana şu bizneslerini açıp yakka tadbirkor deyimiz mi? Yani biz şimdi yakka tadbirkor deyimiz mi? Bu da doğru bu. Yakka tadbirkor bu forma. Ne doğru bu. Lekin bu adamlar özleri işliydi. Eğer bu adamlar işlemese bunlar daromad pul olmaydı. Bunlar boshqarish mumkin. Korxonani, kattakon zavodni boshqarish mumkin. Mana biz bilamiz shunaqa sexlar bor. Kolbasa, sir chiqaradigan yakkama tadbirkor ochgandi va odamlarni ham shartnoma bo'yicha odamlarni ishlatadi. Shuning uchun yakka tadbirkor deb bo'lmaydi-yu, bular bo'ladi tadbirkor deymiz. Ular naloglarni kamroq to'laydi, kamroq to'laydi. Endi yakka tadbirkor bo'lish mumkin, masalan cheklangan jamiyati bo'lish mumkin, bitta odam ishlash mumkin, 10 ta odam ishlash mumkin. Baribir o'zi ishlamasa unga pul to'lanmaydi. Agar o'zi masalan bir yoqqa ketadigan bo'lsa, biznesi bankrot bo'lib qoladi. Demak, bu odam o'ziga o'zi ishlayapti. Masalan, kim bu? Trenerlar bor, fitness industriyada, to'g'rimi? Trenerlar ular o'zlarini masalan xususiy ishlarini, bilimlarini beryapti-da, o'zining korxonasi bu. O'zi masalan o'ziga pul to'lab, o'zi korxonasini o'zi egasi o'zi masalan ishlayapti. Yoki avtoservisning xo'jayinlari masalan, undan 5-6 ta odam ishlashi mumkin. Internetda ishlaydigan qanaqa tadbirkorlar bo'lishi mumkin. Magazinda 3-4 ta yordamchilari. Bu plusi nimada? Plus bilamizki bitta ko'proq o'zimizda ozod bor. Demak, biz xohlasak ishlaymiz, xohlamasak yo'q. Xohlasak ishga boramiz, xohlamasak yo'q. Ishlamasak biz ishlamaymiz. Ishlasak daromad topamiz. Nalog tomonidan ham bor. Nalog tomonidan. Agar biz mana biz endi individual предприниматель deymizu, biz masalan 200 ming so'mdan boshlaymiz. Yakka tadbirkor patent ochasizlarda patent bo'yicha 200 ming so'mda bay 5 yil 1 million 2 million bu to'laydigan naqalar bor. Har xil ishi qilinadigan ishga qarab Rossiyada masalan 6% doxtadan to'lanadi. Bizda shu foizi yo'q, bitta so'm to'laymiz. Endi boshqa yana usullar hozir ishga tushirilgan, shu foizdan, daromaddan to'laydigan. U kim qanday xohlasa shuna qiladi. Bu yerda to'laysizda qancha pul topsangiz bu o'zingizniki bo'ladi. Yani nalog bo'yicha bitta yuysiz, ozgina yutasiz. Agar masalan biz korxonada ishlaydigan bo'lsak, biz bu yerda mana oldin nalogni to'laymizda, keyin bu yerda bo'lsa biz daromad ko'ramizda, daromaddan biz masalan o'sha pulimizni to'lab qo'yamizda, xohlagancha ishlaymiz. Demak, davlatga to'layaptiki, shunaqa 14 kun ishlarkanmiz. Agar davlat ishlaydigan bo'lsa, baribir unaqa davlatda 14 kun ishlarkanmiz. 14 kun. Qolganini biz baribir anaqa davlatga to'layapmiz, o'sha naloglarimiz minusda qiladigan bo'lsak. Minus nimada? Vaqtda. Vaqtda, to'g'rimi? Biz demak nima qilamiz? Baribir o'zimizni vaqtimizni pulga almashtiramiz. Qancha ishlasak, qancha vaqt sarflasak, shuncha pul ishlaymiz. Endi uchinchi kvadrant bor. Bu yerda katta pullar aylanadi. Nima uchun? Chunki mana shu yerda chegaralash yo'q vaqt bo'yicha. Biz birovni vaqtlarini sotib olamiz. Biz boshqa odamlarni vaqtlarini sotib olamiz. Masalan, men bir o'zim 8 soat ishlayapman. Men bir kunda 8 soat ishlayman. Agar men 10 ta odamni ishga oladigan bo'lsam, 8 soatda menda 80 soat vaqt paydo bo'lyapti. 80 soat. Demak, shuncha bir kunda men shuncha ish qilyapman. Demak, biz ko'proq ham odam olishimiz mumkin va qo'shimcha qiymat yaratamizda. Mana shuning uchun biz qanaqadir korxonalarga, odamlarga mana shu mahsulotni sotamiz va ular bizga pul to'lashga tayyor. Investorlar. Investorlar bu odamlar
pul için işlemiydi de bu adamlar pullarını özü işletişke hareket kılardı. Biz bilmemiz ki mesela şu investisyonlar, sermayeler deyimizi, sermayeler cüdeyem ki o, biz pul için işlemeyimiz, pullarımızı mecburluyumuz işletişke. Artıçı pullarımızı, bana mesela bu bir odayım, bir odayım işlep durup, artıçı pullarımızı iş geçiremizde ve pullarımız bizge daramat alıp geliyor. Yani kanaka daramatlar bu iş mümkün. Birinci en adli misal mesela ben keltirişim mümkün. Bu bank. Banka koy geldiğinlerde sizge depozitte bana şu investor deyimiz sizge daramat bir yaptı bank. Yana kanaka. Avtomobili oluşanlar mümkün. Boşluğuna olup arayanda gibi erişimler mümkün. Aksi. Obligasyon deyimiz. Kvartiri olup arayanda gibi erişimler mümkün. Yok ki kanakadır üskünelerini arayanda gibi erişimler mümkün. Şimdi yoksa gelmem. Bu misal keltirgenman ve yana hem keltiremen kurslarımda Xudo xolası o'sha yerda ko'rishinglar mumkin. Endi sizlarga savol tug'ilyapti. Sizlar hozir qayerdasizlar, do'stlar? O'zinglar mana shu qayerdaligini aniqlab olinglar. Yollama ishchimisizlar, tadbirkormisizlar, biznesmenmisizlar, investormisizlar va qayerda bo'lishni xohlardinglar? Qayerga o'tmoqchisizlar? Qayerga o'tmoqchisizlar? Va buning uchun bir narsa harakat qilyapsizlarmi yo'qmi? Bilimlar olyapsizlarmi? Bilimlarga egamisizlar? Marhamat, kommentariyada yozinglar o'zinglarning fikringlarni, keringlar bo'lishaylik. Demak, kimsizlar? Qayerdasizlar? Chap tomondami, o'ng tomondami? Qayerga bormoqchisizlar? Kim bo'lmoqchisizlar? Va nima qilyapsizlar? Nimani xohlayapsizlar? Va nima qilyapsizlar shuning uchun? Hammanglarga yozganinglar uchun minnatdorchilik bildiraman. Kommentga yozinglar. Rahmat do'stlar. Sizlar bilan Ravshanbek Xoniyosov.